Assalamu alaikum ve rahmatullahi ve barakatuh. Assalamu alaikum aziz abunacılarım. Bu videoda Fatoğa koyulgan eski istiklal pasiyokalar hazır yangi korvan mufide joylashgan, yani hazır yangi prokuratura joylashgan tomondagi eski istiklal pasiyokasida hazır yangi korvan mufide joylashgan 5 sotixli plan uchastka sotuvga qo'yilgan plan kaminaniki. Plan sotuvga qo'yish sababi Sahozdagi imoratni chalasini bitirish niyatida sotuvga qo'ydim. Azobunachilarim. Musofir yurtdoshlarim. Umrliklar. Agar plan izlab yurganlar bo'lsa, uchastka izlab yurganlar bo'lsa, mana 5 sotuv plan. Fundament qo'yilgan 5 ta xonaga darvozaxonani qo'shib, tashqaridagi 2 ta xonasi ko'tarilgan, katta ham bloq ushma ancha bo'lgan ko'tarilgan. Endi olgan odam balki buzlar boshqa qilar u endi bu mishi. Xo'sh. Papchi yo'lim tushib qolgani uchun bir videoga olib o'tay dedim rasmga olib. Videoning tagida opisaniyada telefon nomerim qoldiraman, Telegram bor. Bemalol yozib telefon qilsangiz mumkin. Qolgan gaplarni Telegramda gaplashamiz, xudo xohlasa. Kadastri bor, yangi qilingan 2020 yil yangi kadastr qilingan. Kadastr hujjati bor, soliqdan qarz yo'q. Hovlida meva daraxtlari o'sibdi, juda ko'p meva daraxtlari. Agar o'tinni qisib qolgan taqdirda ham bir mashinadan ziyod kesish jalga kelgan. Darvozaxonadan ko'rinib turgan bo'lsa kerak. Darvozaxonaning joyi. Ancha yillardan beri kiymaganmiz. Moskvada yurganimiz sababli qarovsiz qolib ketgan. Mana shu plan, besh sotik plan. Istiqlol eski istiqlol posyolkasida hozir yangi qo'rg'on mufida joylashgan. Istiqlol ko'chasida hozir Marvard deb nomlangan ko'cha. Azobunachilar, Moskvada yurgan yurtdoshlarim, umuman chekada yurgan, Ulung'urdan bo'lgan, Ulung'urdan plan uchastka olmoqchi bo'lganlar, uy izlab, plan izlab, uchastka izlab yurganlar bo'lsa, videoning tagidagi nomerga bemalol yozib telefon qilishlaringiz mumkin, faqat Telegram bor, videoning opisaniyasida nomerim qoldiraman o'zimniki. Plan o'zimniki, uchastka sotuvga qo'yilgan. Объявление берганми юк, Булунгурда өзиде мана объявление, афиша осылмаган, уйда өзиге хам. Азыр эң якын инсонларымга, тааныш билишларга, якынларга излеп жүргөндөр үчүн, этибар үчүн коёпмун. Бемол телефон кылып SMS жазышыңыз мүмкүн, Telegramда gaplaşamız. Telefon nomerim videonun opisaniyasida qoldirilgan bo'ladi.